feodalizm. Yer sayyorasida turli tuzumlar bor. Ulardan birining nomi yangi feodalizm. Yangi feodalizmda masalan yerlarning sanoqli egalari bo'ladi. Qolganlar esa ularga ishlaydi. Nima bo'pti deyishingiz mumkin. Feodal insofli bo'lsa, hammasi yaxshi bo'ladi. Ishchilariga g'amxo'rlik qiladi. Insofi bo'lmasa-chi? Yoki insofi avval bo'lib, keyin yo'qolib qolsa-chi? Umuman, kimningdir taqdirini kimningdir insofiga bog'lab qo'yish to'g'rimi? Siz buni o'zingizga yoki farzandingizga tilagan bo'larmidingiz? Bundan tashqari yangi feodalizm tuzumida o'zaro raqobat bo'lishi qiyin. To'rtta odam panada kelishib olib, mahsulotiga xohlagan narxini yoki ishchilarga beriladigan maoshini kamaytirib olishi mumkin va buni qilishadi ham. Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Bu tabiiy. Har bir insonning ichida ko'proq daromad olish istagi joylangan. Raqobat muhiti bu istakni tiyib turadi. Qolaversa ular kelishib, o'zlariga kerak bo'lgan qonunlarni ham chiqarib olishlari mumkin. Zararni kim ko'radi? Jamiyat, xalq, mamlakat. Feodalizmda mamlakat rivojlanmaydi, chunki 3-4 ta odam deyarli barcha foydani cho'ntagiga uradi. Pulini esa ko'pincha uzoq-uzoqlarda sarf qiladi, uzoq-uzoqlarda uylar oladi, boyligini saqlaydi. Ya'ni millat boyligi millatga xizmat qilmaydi. Ammo bu hammasi emas. Yangi feodalizmda ko'plab iqtidorlar zavolga uchraydi. Chunki iqtidorini, buyuk orzularini ichida olib yurgan kishilar feodalga xizmat qilishga majbur bo'ladi. Zero barcha yerlarni ular egallab olishadi-da. Bilasizmi bu nima degani? Bu katta fojia degani. Chunki xalqning ichidagi iqtidorli kishilar bu o'sha xalqning eng qimmatli boyligi. Ha, qazilma boyliklar emas, eng katta boylik. Chunki ular bir kun tugaydi. Qolaversa ularni sotishdan keladigan pullar to'g'ri ishlatilmasa foydaga emas, balki zararga ishlaydi. Chunki u mehnatsiz kelgan daromad. Shuning uchun, janoblar, kelajagimiz uchun to'g'ri yo'nalish olaylik. Yangi feodalizm emas, imkoni boricha ko'proq ishlab chiqaruvchilari bor, o'zaro raqobat qaynaydigan, iqtidorlarga imkon beriladigan tuzumni ko'zlaylik. Xuddi rivojlangan davlatlardagi kabi. Shu zamin axir o'zimizniki. Unda kelajak avlodlarimiz yashaydi.